Qog'ozdagi chizmalar, ertaga yangi shahar. Chunki maydonda qaddi tik muhandislar. Biz oddiy yoshlar emas, zuko avlod davomchilar. Isboti so'z bilan emas, amalda dunyo tanitar. Ilm, fan, kashfiyotlar sar, startaplar bilan yozamiz tarix sahifalar. Ko'rsatadi yo'l Ulug'bek bobomning izlari. Maydonda shay kelajak muhandislar. Yangi O'zbekiston bunyodkorlari, olg'a! Yur, oldinga bos, bugunda yengilmas. O'rta Osiyo og'ir vazn, berilganda izn. Hissangni qo'sh, porloq kelajakka yaqin, ah. Yangi kun, yangi tarix, izlamchi bo'l. G'oyani ek, hoziroq ko'zlab ertani. Yelkama yelka turib bir safda bo'l. Dunyoga tanit o'zbekning sha'ni. Yosh avlod kelajakning aql markazi. G'alaba sari yo'l, ilm malaka sari. Yur, oldinga bos, kelajak muhandislari. Yelkama yelka turib bir safda bo'l. Dunyoga tanit ota bobolarimizni izlari. Yangi kun, yangi tarix, izlamchi bo'l, muhandis kabi ko'zlab qur ertani. Isloh qilib yosh avlod o'z vatani. Yodingda tut o'zingga bergan va'dani.